Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda kitobning ikkinchi qismini yakunlagan edik. Murakkab dori vositalar borasida ba'zi qayd ma'lumotlarni keltirgan edik. Bugün kitobning 3-chi qismi kasalliklarni davolash qismiga o'tamiz. 7-chi bob. Allohning madadini so'ragan holatda boshlaymiz. Muallif Imom Suyuti shunday boshlaydi ushbu qismni. Tibbiyotning yoki tabobatning asosiy maqsadi salomatlikni saqlash ekanligini oldinroq eslatib o'tgan edik. Yoki boshqacha qilib aytganda, maqsad shundan iboratki, tibbning maqsadi shundan iboratki, insonning salomatligini ushlab turish, saqlab turish va kasalliklarni oldini olishdir. Aynan shu haqida biz oldinroq so'zlab o'tgan edik. Va biz shuningdek Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning insonlarni davolash uchun dori vositalarini qo'llashda ijozat berganliklarini, bunda albatta shu narsani qilish lozim ekanligini Jobir radhiyallohu anhudan kelgan hadisda aytib o'tgan edik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam har qanday kasallikning davosi bordir. Qachonki dori vositasi yoki o'sha dori davo aniq bo'lganda, shunda Allohning izni bilan kasallik tuzalur. Kasal bemor shifo topur. Bunga Imom Muslim rahimahulloh shunday qo'shimcha qilganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kasalliklarni davolashda dori vositalarini qo'llashni ma'qullar edilar, rag'batlantirardilar. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, davolanish kerak. Ba'zilar islomiy nuqtai nazardan davolanishni joiz emas, Allohning dardiga faqat sabr qilish kerak deyishadi. Bu yerda sabr o'z o'rnida albatta sabr qilinadi, ammo davolanishga targ'ib ham bor. Bu yerda davo sabablarini amalga oshirish va shu bilan birga sabr qilish nazarda tutiladi desak adashmagan bo'lamiz deb o'ylayman. Izoh uchun keltirmoqdaman. Alloh bergan umrini foydali ishlarga, yanada ko'proq savobli ishlarga qo'llash, sarflash bu islomning bir maqsadlaridan biri. Abu Hurayradan quyidagi hadis keltiriladi. Alloh taolo hech bir kasallikni yaratmaganki, unga davosini ham yaratmagan bo'lsa. Imom Buxoriy rahimahulloh bunga shunday qo'shimcha qiladilar. Ushbu hadisdagi oxirgi so'zlar Alloh biror bir kasallikni yaratmaganki, unga biror bir dori vositasini yaratmagan bo'lsa deyilishida, ushbu darddan bir shifosini, davosini yaratmagan bo'lsa, ya'ni o'shani yaratgandir degan ma'noda, tibbiyot esa tabobat bo'lsa, shaksiz, shubhasiz, shartsiz ravishda ushbu kasallikdan davolanish uchun bir vositadir dedilar. Usoma ibn Shoriqdan keltiriladi. U zot aytdilarki, men o'sha vaqt Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga edim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yoniga arablar kelishdi va aytishdi: "Ey Allohning rasuli, bizga shifo bergin,
dediler. Şunda o zat cevap verdiler ki, Resul-i Ekrem, dar hakikat Allah Teala'nı mədh kılıçlar, zikir kılıçlar şifa tapışadı. Zira o zat birar bir kəsəllikni onun şifa vasitəsiz yaratmagandır. Yani Allah Teala her bir dertini düşürgen bolsa elbette onge şifa vasitasını, davasını hem düşürgendir. İlla bitti istisna var ki bu hem bolsa keksalik, karilik, şu karıçılıktaki qiyinlik deyilmaqda. Hadis ravileri törtdele hadis keltiruvchilar bu hadisini quyidagicha keltirishadi. Davoni qabul qilinglar. Dori vositalarini qo'llanglar deyishadi. Qarilikka kelsak, mana shu keksa yoshdagilarga kelsak, bu bir kasallikka yaqin narsa. Salkam kasallikdir. Zero uning ketidan o'lim keladir. Demek qarilik bu o'limga yaqinroq bo'lgan holat, qaysi bir darajada salkam kasallik desa bo'ladi, keksalik bunga sabr qilinadi. Allohdan bir xayrli umid so'raladi deb bir izoh keltirmoqdaman. Davomda muallif aytadilarki, Abu Said keltiradi quyidagi ma'lumotni. Darhaqiqat Rasulullah sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, Alloh biror bir kasallikni yaratmagan. Agar unga qarshi dori vositasini yaratmagan bo'lsa, uning shifosini ham yaratmagan bo'lsa. Har qachon kimki mana shundan boxabar bo'lsa, buni biladir. Kim agar bu ma'lumotga nisbatan, bunga nisbatan johil bo'lsa, u bu narsadan bexabar hisoblanadi. Va bunda istisno faqatgina o'limdir, dedi. Mana ko'rganimizdek, ko'rib turganimizdek, o'limdan boshqa barcha kasalliklarga Alloh taolo shifosini ham shu dunyoni o'ziga tushirib qo'ygan ekan, biz bu vositani izlab topishimiz kerak ekan. Bunda albatta ilm ahli, biluvchilar, tabiblardan so'rash lozim va bundan shifosini Allohdan so'rab, buni shifosini, vositasini izlamoq darkor. Mana shu buni ham izoh sifatida o'zimdan qo'shdim. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Yer yuzida kasallikni joriy qilgan zot uning shifo vositasini ham joriy qilgandir, tasdiqlagandir. Bu yerda xuddi bir qadaran o'shani yozib qo'ygandir degan ma'no ham bo'lishi mumkin, tasdiqlash degan ma'noda. Abu Harama aytadilarki, bir kuni men so'radim: "Ey Allohning Rasuli, biror bir Alloh tomonidan joriy qilingan biror bir tilsimni bilasizmi? O'shani men qo'llasam yoki biror bir davo vositasini bilasizmi? Men uni izlab topsam. Yo bo'lmasam bir xayrli bir amalni bilasizmi? Men uni amalga oshirsam, shu orqali Allohning joriy qilgan narsasiga erishsam." Yuqoridagi tilsim deganda bu bir munchoq yoki bir asraguvchi bir narsani nazarda tutilgan bo'lsa kerak, vallohu alam. O'sha narsa bilan men o'zimni ehtiyot qilib yursam degan ma'noda. Alloh meni asrasa. Aslida misol uchun munchoq, ko'z munchoq bo'lsin, bu narsalar bizni to'g'ridan to'g'ri asraguvchi emasdir, Alloh bizni asraguvchidir. Agar e'tiqodan to'g'ri inson shu narsaniga amal qilsa va o'shanday bir munchoq bo'lsin yoki bir vositani vosita sifatida bilsa, bunda karohiyat yo'q deyishadi olimlar. Xuddi mana dori vositasi kabidek. Uni yoki shifokor
shifokor bir sabab vosita deb e'tiqod qiladi, lekin meni shifokor davoladi deyishda bir karohiyat yo'q deyishadi. Ulamolar mana shu ma'lumotni yana qo'shimcha qildim o'zimdan olimlarning so'zlaridan. Va u zot javob berdilarki, magaram Allohning qadari mavjuddir. Faqat Alloh joriy qilgan narsa bordir deb javob berdilar. Ushbu hadis Imom Termiziy rahimahullohdan keltirilgan va bu uni juda chiroyli qilgan. Ya'ni ushbu hadis kelgan hadis yana ham bir joziba bergan hadislardan. Bu yerda ba'zi sharh izoh keltiradigan bo'lsak, balki bu yerda Alloh tomonidan biz uchun o'rnatilgan ba'zi bir qonuniyatlar, mahsulotlar, ne'matlar mana shu ham nazarda tutilgandir balki. Biz mana shu narsalardan foydalanib, izlab topishimiz mumkin. İkinci tomondan bu Alloh taolo tomonidan o'rnatilgan narsa deyilganda bu qadar ham nazarda tutilgandir. Vallohu alam. Davomida muallif aytadilarki, insonning tabiatiga mujassam qilinganki, inson o'zining ustida g'amxo'rlik qiladi. O'ziga e'tibor beradi. Insonning tanasi shunday yaratilganki, turli xil moddalardan yaratilgan, substansiyalardan. Bu borada Alloh taolo shunday deydi deb Qur'oni Karimning 76-surasi Inson surasining 2-oyatini keltiradilar. Albatta biz insonni aralash nutfadan yaratdik deb tugatadi shu oyatni. Ya'ni aralash nutfadan, aralashtirilgan bir shunday bir moddalardan. Endi oyatning shu oyatning o'zini davomida sinash uchun yaratdik dedi. Bas. Uni eshitadigan, ko'radigan qildik. Insonni eshitib, ko'rib, tafakkur qilishga bizni Alloh taolo chorlaydi. Mana shu yerda o'zida insonning yaratilishiga Alloh taolo e'tibor qaratmoqda. Insonni aralash bir nutfadan, demak bir moddalar, bir qancha substansiyalardan iborat bo'lgan moddadan yaratilganmiz va bu substansiyalar bizning tanamizda kechadi. Muallif davom etadi, demak shunday qilib turli xil mana shunday moddalar, xiltlar bizning tanamizdagi suyuqliklardir. Insonning sog'lom holati, tanasining sog'lomligi, shuningdek kasallikni oldini olish mana shu tanadagi xiltlarning, suyuqliklarning mutadil, kerakli o'rinda mutanosiblikda bo'lishidadir. Shunga bog'liqdir. Bu esa o'z navbatida bizning bizga foydali bo'lgan mahsulotlarni qabul qilishimiz, iste'mol qilishimiz va biz uchun zararli bo'lgan narsalardan uzoq bo'lishimiz, ehtiyot bo'lishimizni taqozo qiladi. Mana shu narsa tibbining, tibbiyotning, tabobatning asosiy maqsadi hisoblanadi, deydi muallif. Mana ko'rib turganimizdek, Alloh taolo oyatlarida bizga mana shu tanamizdagi xiltlarga, suyuqliklarga ishora bermoqda. Kasallik, deydi muallif, aynan mana shu suyuqliklarga, tanamizdagi suyuqliklarga ta'sirini o'tkazadi. Insonning tabiati, tanasi mana shu suyuqliklardan iborat ekan, kasallik mana shu suyuqliklarga o'z ta'sirini o'tkazadi va ular o'zining kerakli bo'lgan xususiyatlarini yo'qota boshlaydi. Aynan tabobat, tabiblik yoki mana shu tib bilan shug'ullanishning bir san'ati shundan iboratki, mana shu narsani o'zgarishni oldini olishga qaratilgan. Xuddi shuningdek, tanadagi ushbu suyuqliklarning buzilishi tezligini oldini olish. Shu buzilishini qay darajada tez ketayotgan bo'lsa, o'shani sekinlatib yoki to'xtatib oldini olishdir. Xullas, bir so'z bilan aytganda, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mashhur bir so'zlari bor. Odam alayhissalomning qabilasi
Go'yo ularda 99'ta kasallik mavjud edi. Go'yoki Odam alayhissalomning qabilasida 99'ta kasallik bor edi. Agar inson qarilik davrigacha ushbu kasalliklardan o'zini ehtiyot qila olsa, o'zini olib qocha olsa, u chuqur-chuqur uzoq-uzoq demak qarilik yoshigacha yashab o'tadi, toki vafot etmaydi. Ya'ni vafot etguncha uzoq umr ko'radi deyilgan. Ushbu hadis Imom Termiziy rahimahullohdan keltirilgan. Mana ko'rib turganimizdek, bu tibbiyotning mohiyatini ochib berilmoqda. Bu yerda sog'lom holat nima va kasallik holati nima? Kasallik holatidan inson o'zini ehtiyot qilishi va tibb vakillarining mana shu holatga erishish uchun yordam berishi mana shu ma'noda bütün demek tibbiyotning mohiyatini ochib bermoqda. İnsoniyatning o'zi yashashi o'lim davrigacha bo'lgan holati. Endi hozir aytishimiz mumkinki, qo'shimcha sifatida aytish mumkinki, Odam alayhisalomdan keyingi zamonda, barcha payg'ambarlar zamonida bora-bora insoniyatlarda insoniyat sivilizatsiya hazoralar o'tgan sari, rivojlangan sari kasalliklar kamayish o'rniga aksincha ko'payib bormoqda. Demek inson mana shu xuddi mana bir payg'ambardan ikkinchi payg'ambar kelgunicha insoniyat bir zalolatga ketib, yana kufrga, shaytonning yo'liga o'tganda Alloh taolo har gal payg'ambarlar tushirgandek, insoniyat kasalliklar borasida ham bora-bora ko'plab kasalliklarga duch bo'ladi, toki inson o'zi shunga aqliy ravishda yetib yoki unga bir payg'ambarlar yo bo'lmasam ularning varislari, olimlar, tabiblar, hakimlar ularga to'g'ri hayot tarzini, sog'lom hayot tarzini ko'rsatmaguncha va o'shanga insoniyat o'tib sog'lom hayot tarziga o'tmaguncha bu kasalliklarni yengish juda qiyin bo'lar ekan. Mana shu xulosalarni chiqaramiz ushbu darsimizdan, kasalliklarni davolash bobini birinchi darsidan. Inshaalloh bu mavzuni, bu qismni keyingi darsda yakunlaymiz, davom etamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa, kamidadan deymiz. Ushbu tarjimadagi ba'zi fikr mulohazalarda xato kamchiliklarga yo'l qo'yishimiz mumkin bo'lgan narsa, inson borki xato qiladi. Kim agar demak shu narsalarni payqasa, bir bilgan narsasi bo'lsa, tavsiya, nasihatlari bo'lsa, bizga kanalimizga Tibbiyot konsultanti kanali va undagi tib konsultant botiga yozishlaringizni so'rab qolamiz, xursand bo'lamiz. Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.